Selamun aleyküm. Aleyküm İyi selam. akşamı, sağlıyorlar, iyi akşamı. Allah şükür. Nim var huzur hocam, keç bu kendi bezi takıldım. Gelin ama, gelin ama Bazı keşke. sisti günler yapamda aludum numarizi. Ha. Ben o bir maslahatla telefonu kuvvetliyordum hocam. Ano koronavirüs bu kendilerle kontakte buluyordum değil mi? Biz Aha. maşinamda oturup, ben itegi işte abarıp koygan cayın bu geniydi. Tak. Şimdi bu nesteki 4-5 gün bu geniydi. Keçe Tak. ertelepten uzun kuşsuz lanç sıkılıp yaz günü boyunlarımda ağrı başlandı. Bugünden belimde ağrı başlandı. Pazvan üstünlerimle koşup. Lekin ağzım sal tahri bo'lgandek bo'ldi. Lekin 4-5 kundan beri amoksitilin bilan annaferon ichib yuruvdim o'zi shundoq ham. Prosta profilaktika o'zimni. Konditsioner, cho'milish, Mana shunaqa qilib gaz bo'lgan aka. Tillab bir bo'lganmi? konditsionerga kirib yuruvdim ha. O'shaniki. Anafiron ichmang, vladimir, hech narsa ichmang, immunitet turib tashlaysizlar. Aha. Hech narsa ichmang, bosib bosib mineralka biz gazi iching. Temperaturada. Aktiv hayot bo'lsin, yuring, движение qiling, dixatini gimnastikalar qiling. Yaxshi kam kamdan tez tez yaxshi ovqat yeng. Shu agar ichaman desangiz vitamin D ichishingiz mumkin. 5000 единицадан bir mahal vitamin D ichishingiz mumkin. Vitamin D. I sink aptekalarda sotadi. Shu ikkitasini ichsangiz profilaktika bo'ladi. Ko'p suyunib ichish, gimnastika bilan shug'ullanish, yaxshi ovqatlanish gimnastika bo'ladi. O'ylamanglar shu koronavirus prosta bo'lib ketdi. Hatto grippdan ham slabiy narsa bu. Odamlar mazasi bo'lmay bolnitsaga tushayotgan, o'layotgan hammasi shu boshidan har xil dorilarni olib tashlab immunitet turib tashlayaptida pnevmoniyadan ketib qolyapti. Pnevmoniya bakteriyani tushunasizmi? Organizmni o'zida bor bakteriyalar уже qo'zg'atuvchi bo'ladi. Saprofit degani u kerak narsada. Organizmda hamma organizmda bakteriya bor, kerak narsa u bizga. Lekin immunitet tushib ketgandan keyin ular уже qo'zg'ashni boshlaydi, organizmni yemirishni boshlaydi. O'sha hisobiga pnevmoniya bo'ladi. Umuman immunitetni tushirmaydi, naоборот sport bilan, suyunib ichish bilan, yaxshi asab bilan o'ynab kulib boshqa qilib o'tkazish kerak. Lekin hamma choralarni ko'rish kerak. Kontakt masalasi, hali kutilmagan joyga bormaslik, qo'lni toza tutish, cho'milish, shamollab qolmaslik, muzdan ehtiyot bo'linglar, muzda juda yaxshi emas. Rosa bosib ichuvdim de terlab kantanaga kirdim lekin tan olaman hozir mashinada O'shaniki, ham. Prosta местный surin nimadir, albitmi, dalaremmi, fenalgonmi, mazi bor. Местный surin, agarja bezovta qilsa, kantsioneri og'riq kuchli bo'ladi. Ja og'riq bezovta qilsa, yo ibuklin, yo paratstamol ichishingiz mumkin. Atak boshqa hech narsa kerak emas. Mabodo endi kontaktda bo'lgansiz, ko'pincha 6-7 kunlardan boshlab klinika boshlanyapti. Loqatli bo'shashish, terlash, ichi buzilishi, tamni buzilishi, hid sezishi buzilishi bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qo'ying. Unda уже boshqa chora bo'ladi. Lekin hozir mana bugundan boshlab yo ertaga ertalabdan boshlab vitamin D bilan sink topib iching instruksiyasi bo'yicha. Bosib suyulini iching, bosib bosib suyulini iching, qon tomirlaringiz kengayadi, qon aylanishi yaxshilanadi, immunitet ko'tariladi, kayfiyatni yaxshilab yurish kerak. Endi erkak kishi ko'chaga ko'p chiqadi, tirichiligingizni boshqalarga oshna og'ayni uni tushunamiz, lekin ehtiyot choralari kerakda, baribir uyga kelasiz qaytib. Uyda ham homilador singlim bilan ayolim bor edi. Ularni ham hozir tomog'i sal og'rib, isitma bo'pti ozgina bugun 37,5 chiqyapti ularda ham. Hammasi muzdaydan, u kontaktda bo'lmagan bo'lsa, boshqa bo'lmasa oson emas. O'zidan o'zi koronavirus yuqib ketmaydi unaqa. Eng asosiy simptomi сразу ich buzilyapti, suvatdi ich. Keyin hid sezish buzilyapti, tam bilish, maza bilish buzilyapti, bo'shashish, kirlashishga o'xshagan narsalar bilan boshlanadi. Сразу tomoq og'rig'idan boshlanmaydi. Keyin singlizga ham nimalarga ayolingizga ham yuting tomog'ini furotsilinga chayishsa ramashka furotsilin tomog'ini damadam namadam har soat har 2 soatda chayishsin. Muzdaydan voz kechib yuboringlar, 1-2 yil hech narsa qilmaydi. Sabr qilish kerak. Muzdayga o'rganganmiz to'g'ri, lekin hozir danniy moment bo'lmaydi chunki muzday ichish tomog'ingizga og'ir immunitetni sinab tashlab yuboradi tushunyapsizmi? Bu virus yuqtirish oson bo'ladi keyin.
uyda ham ehtiyot choralarini ko'rish kerak, shamollatish uyni tez-tez, suv tutatish, hojatlar boshqalarni tez-tez xlorli har xil narsalar bor, o'shani bilan yuvish, idish tovonni alohida qilish, idish tovonni ovqat suvishdan oldin yo boshqadan oldin shaqillaganda bir chayib tashlash. Endi ko'nikish kerak bu narsa. Qo'lni yarim soat, bir soatda suvillab, suvni bosib bosib yuvish, asetik ishlatish, maska taqish va o'xshagan narsalar juda ham zarur. Bo'lmasa iloji yo'q. Lekin dori darmondan voz kechib yuboring. Dori darmon klinikasi boshlansa yetaklab, keyin aytaman nima dori ichishni. Bo'ldi bo'ldi akajon. Hech qanaqa interferon, balobatda, sizda antibiotik o'zingizga chiqmaydi hech narsa. Boshqalarga ham yetkazmang, oshnog'onlarga ham yetkazmang. Har xil qarin damlavotdi, zanjabil damlavotdi, boshqa bo'lmaydi. Limon tushunaman, limon, chesnok, piyoz tushunaman, ovqatga qo'shib ozgina ozgina yaxshi narsa. Lekin har xil narsalarni boshinglar qotirmaydi. O'ylamanglar, bu juda grippdan slabiy narsa bu koronavirus. To'g'ri, odamni o'zi qilib tashlayaptida. Ha, vohma. Vohma, quruq vohma. Vohma soldimi odamni, odamga vohma tushdimi bo'ldi, tamom. Tamom bo'ldi. Oramagan joyi kerak. Ha, bu kimlagadir kerak-da bu narsa, chunki siyosat. Shuning uchun man o'ylashgan, grippdan ham isitma chiqadi, tomoq og'riydi, to'g'rimi? Ha, ha. 39-40 temperatura bo'lib ketadi, tomoq og'riydi, yo'talasiz, qiynalasiz, lekin ishga borib kelib, maskani taqmasdan oyog'ini o'tkazib yuboradiganlar juda ko'p-ku. Men hozir 4 oy, 5 oy ichida, misol uchun, boringki, hisob kitobini qilmagan bo'lsa, 2-3 odam o'lgandir, 3-4 odam o'lgandir. Grippi sezonida o'sha kuzdan boshlab bahorgacha minglab odam o'lib ketadi, biz prosta bilmaymiz biz. Biza endi ichida yuramiz, biz bilamiz. Lekin sizlar bilmaysizlar u narsani, gripp oddiy narsa deb o'ylaysizlar. Chunki koronavirusdan o'lim foizi juda kam, prosta odamlar erkaklarda ko'proq, chakish hisobiga, ichish hisobiga, noto'g'ri ovqatlanish hisobiga, rejim yo'q hisobiga, sport bilan shug'ullanmaydi, qorin qo'yib yuboradi. Dahshatga bor, shahr bor, chunki u erkaklarda. Chakish va hokazo, va hokazo erkaklarda o'sha yaxshi mazza hayot hisobiga o'shanga hali bu to'lovga o'xshagan narsa qo'pol qo'yotgan. O'ylamanglar, koronavirus nomi koronavirus, vohma hammasi. Ano nima aytadiku, rahmatli Hojiboy vasvasagin deydiku. Shunaqa shunaqa oke. Ha, o'shanga o'xshagan narsa deydi, bekor ketmagan. Iloji bo'lsa yeb, ichib, dam olib, rejimga tushib, ertalab kechqurun ozgina badan tarbiya qilib, yurib, nafas mashqlari bor millionta. Google'ga kirsa chiqib keladi nafas mashqlarini bajarib. ehtiyot qilib, karantin choralariga rioya qilib yuringlar. Xudo o'zini asraganini Xudo asraydi. Mana bu rukuga ham ketayotganimda belim zirqirab ketyaptida, aka, ruku sajdaga ham ketyapti. Kanjanerniki nervlari shamollatgansiz. Nervlari shamollatgansiz. Ibuklinki ikkita anaqasi bor ibuklinda. Nima bor? Ham paratsetamol bor, ham yana bitta sostav bor, ikkinchi nervlarni og'rilarni bosadi. Ibuklinchi ikki mahal ertalab kechqurun ibuklinchi messmesini qolib ketadi. Kanserda ehtiyot bo'linglar, kanser yaxshi narsa emas. Bo'ldi, ko'p-ko'p terlaganim yaxshimi aka? Yurib harakat bo'lib, yo'q bo'y qilib. Terlaganingiz yaxshi, terlaganingiz yaxshi, faqat ter bilan suyuqlik chiqib ketadi. Shuning uchun o'rnini bosib yurish kerak. Shunaqa darajada suvni ichish kerak, hali bezgaz, mineralka bezgazni shunaqa darajada ichish kerak. Qo'pol bo'lsa ham sidini rangi suvniki bilan barabar bo'lib ketishi kerak. Hojatga kirib chiqdingiz 200 gram suv ichib olish kerakda, tushundingizmi? Yarim soat, bir soatdan keyin yana qistab turish kerak, shularni qon tozalanib ketadi, immunitet ko'tariladi, qon suyuladi, qon aylanishi yaxshilanadi, suvda katta gap. Faqat muzda odamda haligi nafs yaxshi emasda, nafs o'zini ushlab turolmaslik, sabr degan narsalar bor-u. O'shanga ko'nikish kerakda, o'sha yaxshi emas. Sabr qilmasdan muzda ichib yuborish, haligi ko'chadan kirib kelib kanserni yotib olish, kanserni tagida uxlab qolish, boshqa kanser yoqish kerak, ko'mir suv tushunaman, faqat 28 normal deydi.
28 o'sha kuzi mana shu chilla chiqqandan keyin u sentyabr oktyabrlarni havosi 28. 26 ham bo'lmaydi kechki paytga. Kunduzgi bo'ladi 26. 26 ham past, 27 chegara bo'lsa. Kunduzgi 27, kechasiga 28. Chunki kechasiga 27, 26 qo'yib qo'ysak, sovib ketib qoladi. Ajin kechasiga 28ga qo'yinglar, eng past ventilyatsiyasiga qo'yib, iloji bo'lsa bir nima to'sib qo'yish kerak. Odamlar hozir ko'pchilik konditsionerni tepadan tilofan qilib qo'yyapti. Yoqqa pastga urmaslik uchun, tepaga urish uchun qilib qo'yyapti. Shunaqa choralarni ko'p qo'yish kerak. Bo'ldi, bo'ldi akajon. Rahmat aka, ancha xotirjam bo'ldim siz bilan gaplashib. Hammaga kimga bo'lsa hammaga xudo uchun yetkazuvdi, hech qanaqa voqea joyi, hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Absolyutno. Qo'rqqan zarbatlar bo'ldi. Rahmat akajon, xudo xolisi xursand qilaman akajon, rahmat, rozi bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling aka. Sog'.